Assalomu alaykum, mehribonlarim, yaxshimisizlar? Bu she'rim yolg'on muhabbatlar haqida bo'ladi. Bu tilda aytiladigan, pulga sotiladigan shunaqa yolg'on muhabbatlar haqida bo'ladi, eshitinglar. Kimlarning tilida yashar ekansan, kimlarning pulida yashar ekansan, qalbimga joylashib qilasan hasrat, senga ishonmayman, tark et muhabbat. Nayrangboz ekansan, ishlaring sarob, molu mulk ustida sen hozir javob, ichingni qoplagan hiylayu hasad, senga ishonmayman, tark et muhabbat. Seni azob desa ishonmas edim, umring xarob desa ishonmas edim, yolg'oning tufayli bugun pand yedim, senga ishonmayman, tark et muhabbat. Dunyoni unutdim lazzating ko'rib, itoat qilibman senga qul bo'lib, hatto yashirganman aybingni bilib, senga ishonmayman, tark et muhabbat. Faqat meniki deb senga ishondim, sen yoqqan olovda qanchalar yondim, qotillik qilishga yo'l qo'yma faqat, senga ishonmayman, tark et muhabbat. Yoqqan bo'lsa bitta layk bosib qo'yasizlar.